Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Bizni 3 xonali kvartiramizni montaji bitgan. Endi boshdan bir chekana tushuntirib beraman. Nimalar ishlatilgan, qayerdan nima ketgan, shularni bir qator tushuntirib beraman. Hop, mana kelayotgan kabelimiz 4 ohm kabel kelgan. Glavniy avtomatimizga kirgan. Endi hop, bundan chiqib uzoqga kelgan. Uzoq avtomatimiz 63lik. Hop, 60 dan keyin chiqib уже managa razetchli gruppalarga ketgan. Ular hammasi razetchli gruppalar. Konditsioner, bытовой texnika hamma rozetkalarniki mana shu. Hop, bundan перемычка olinadi, pastga освещение gruppamizga ketgan. Bular hammasi освещение gruppamiz hammasi. Nolimiz bu yoqda отдельный. Montajga ishlatilgan kabellarimiz 2 ga yarim mis kabel ishlatilgan. Razetchli gruppalarga 2 ga 1,5 mis kabel ishlatilgan, u уже освещениеga, svet gruppamizga ishlatilgan. Mana pastdagi ko'rgan kabellarning bular hammasi 2 ga 1,5, mana bular 2 ga 2,5 kabel. Перемычкamiz 1 ga 6 kabelda перемычка qilganmiz. Avtomatdan avtomatga, etajdan etajga уже 1 ga 6 degan и avtomatdan avtomatga ham shu ahvol 1 ga 6 kabelda перемычка qilganmiz, mis kabelda. Hurmatli ustozlar, kuzatuvchilar, xato kamchiliklarimiz bo'lsa, bir qator o'zingizning fikringizni bildirib o'tasizlar. Agar yana xato kamchiliklarni aytsangiz, biz yana ham ustimizda ishlab mukammallashtirishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar.